بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. قال الله سبحانه وتعالى: والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. الله سبحانه وتعالى نخل سورة 41 va 42 oyatlarida aytadiki: va zulm ko'rganlardan so'ng Alloh yo'lida hijrat qilganlarga albatta dunyoda yaxshigina boshpana beramiz. Oxirat ajri esa undan-da buyukdir agar bilsalar. Ularki sabr qilgan va Robbilariga tavakkul qilgan kishilar. Foydalar mavzusidan 17-chi foydani hijrat haqida yozgan edik. Hijrat qilishdan insonni eng katta oyog'iga bolta urayotgan narsa, birinchisi vatan muhabbati bo'lsa, ikkinchisi borarga joyini o'ylash. Qanaqa joydan boshpana topaman degan gumon. Alloh subhanahu va taolo shunday mehribon zotki, bandaga ibodat qilishga buyurib, so'ng bandani shu ibodatdagi xatarini ham xayolidan ketkazyapti. Uning gumonlarini ham aratyapti. Alloh aytayaptiki, zulm ko'rgandan so'ng Alloh yo'lida hijrat qilganlarga albatta dunyoda boshpana beramiz. Yaxshigina boshpana bo'lganda ham. Vallazina hajaru fillah, faqat hijrati Alloh yo'lida bo'lish kerak. Zulm ko'rgandan keyin, ya'ni Allohni dinini qoyim qilaman deb, amal qilaman deb zulm chekkach, Alloh yo'lida hijrat qilganlarga dunyoda albatta yaxshigina boshpana beramiz. Alloh buni boshqa oyatda o'zi aytganidek: "Va man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran va sa'a." Kim Alloh yo'lida hijrat qilsa, yer yuzida ko'p qulayliklar, boshpanalar va kengliklar, rizqlar topadi. Alloh va'da beryapti. Ulamolar aytishadi: "Man taraka shay'an lillah awwadahu Allohu khayran minhu." Kim bir narsani Alloh uchun tark qila bilsa, Alloh unga undan-da yaxshisini evaz qilib beradi. Hijrat ikki xil bo'ladi shuning uchun. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan so'ralingan: "Ayyul hijrati afzal?" Hijratning qaysi afzal ya Rasululloh deganda, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam birinchi aytdilarki: "Man hajara nafsahu ma nahallohu an." Nafsini Alloh qaytargan narsalardan tiygan inson hijrati dedilar. Bu ya'ni o'zini vatanida dinini qoyim qilayotgan insonlarga aytilgan hijrat edi. Ikkinchi hijrat haqiqiy badan bilan inson o'zi turgan vatanidan zulm ko'rgandan so'ng Alloh uchun yerdan qochib ketishligi. Mana bu oyatda aytilayotganidek. Demak, oyatga e'tibor qiling. Agar Alloh uchun vatanizni tark qilsangiz yoki Alloh uchun bir harom narsani nima bo'lsa ham tark qilsangiz, Alloh sizga undan yaxshisini evaz qilib beraman, deyaptiman. Ibrohim alayhissalom haqida Alloh taolo aytadi: "U kishini otasi ko'zimdan yo'qol" dedilar. "La illam tantahi ya Ibrohim la arjumannak" dedi. Otasi o'g'liga aytdi: "Ey Ibrohim, bu ishlaringdan to'xtamasang, o'zim seni toshbo'ron qilib o'ldiraman. Vahjurni maliya, yo'qol ko'zimdan" dedi. Ibrohim alayhissalom shunda: "Sa'atazilikum, men sizlardan uzoqlashaman" dedilar. "Ketaman oldaringdan." Alloh aytadi: "Falamma ta'tazalahum ma ya'budun min dunillahi wa habna lahu Ishaq va Ya'qub." Qachonki Ibrohim ularni va ular Allohni qo'yib sig'inayotgan narsalarini tark qilgach, unga biz Ishoq va Ya'qubni payg'ambar qilib berdik deydi. Qarang, oyatga e'tibor qiling. Ibrohim alayhissalom Alloh uchun vatani, tug'ilgan joyi, qavm qarindosh, otasi hammasini Alloh uchun tark qilgan paytida Alloh azza va jalla aytayaptiki, unga Ishoq va Ya'qubni payg'ambar qilib berdik. Ularga o'z rahmatimizni ato qildik, deyapti. Ibrohim alayhissalom shu sabab bir abul anbiyo bo'ldilar, payg'ambarlar otasiga aylandilar. Shuning uchun siz agar Alloh yo'lida hijrat qilsangiz, dunyoda eng katta ko'rayotgan manfaatlaringizdan biri Alloh zurriyotingizdan dinni o'ziga, Allohni o'ziga xizmat qilayotgan insonlarni chiqarib qo'yadi. Buning tasdiqini mana Ibrohim alayhissalomdan ko'ring. U kishini butun avlodi payg'ambarlar avlodiga aylandi. Va u kishini mana ayollari, Hojar onamiz, u kishi hijrat qilib Hojar onamizni Makkaga olib tashlagan paytlarida
u kishining zurriyotidan rasululloh sollallohu alayhi vasallam chiqdilar va bu ayollari bilan shomga hijrat qilgan paytlarida baytul maqdis yerlariga. Butun shomda payg'ambarlar mana shu o'lkadan chiqib muborak yerlarga aylandi. Bu hijratning ba'zi mevalari edi. Oyatga qaytsak, Alloh azza va jalla hijrat deganda doim bir kalimani ishlatadi. Hajaro. Hajaro. Arab tilida aslida bir narsani tark qilish hajaro deyiladi. Lekin nega oyatlarda Alloh taolo hajaro deb keltiradi? Arab tilida farqi bor bu, bitta harf bilan ma'no o'zgaradi. Hajaro desa ham aslida shu tark qilib vatanini ketdi degan ma'no beriladi. Nega hajaro deyiladi? Arab tilida har qanday so'zga mana shunaqa alif kirishi bilan hajaro bo'lib alif kirsa, bu ikki kishi o'rtasida sodir bo'layotgan amallarga aytilinadi. Masalan, qotala deydi. Qotala desa o'ldirdi degan ma'noni beradi. Qotala desa urushdi ikki kishi tomonidan. Xuddi shuningdek hajaro desa shunday o'zi tark qilib chiqib ketdi degan ma'noni beradi. Ammo hajaro deganda esa kimlardir uni quvdi, u esa qochib chiqib ketdi. Ikki kishi tomonidan sodir bo'lgan ish bu. Ikki kishi tomonidan sodir bo'lgan ish. Demak, Ibrohim alayhissalommi yoki boshqa payg'ambarlarmi yoki mana umuman olganda hijrat har doim qanaqa bo'lar ekan, mushriklar quvadi, musulmon qochadi. Shuning uchun men hozir bu narsaga tanbeh bermoqchimanki, ba'zi haligi johillar qilgan tani ma'lumotga musulmonlar aldanmasin. Ya'ni bular hijrat qilyapti deydi. U qo'rqqandan qochib ketyapti bular deydi. Aslida hijrat shu. Biz qo'rqqanimizdan qochamiz haqiqatda, lekin dinimizga qo'rqqanimizdan qochamiz. Ba'zilarda bu johil mutakabbirlarda bu gapiga aldanmangsiz. Dinini boy bergani evaziga o'zicha martlik qilib o'sha o'tirgan vatanidagi shunaqangi odamlarni gapiga aldanmangsiz. Ha, jaro degani o'zi shu. Kimdir uni quvvat orqasidan bu esa qochadi. Ana shuni hajaro deyiladi. Alloh aytayaptiki mana oyatda vallazina hajaru fillah, faqat ana shu hijrati, ya'ni quvg'ini va qochqini Alloh yo'lida bo'ladi. Dunyosi uchun qochmaydi, ishidan uchun qochmaydi, xotini uchun qochmaydi, balcha qiz Alloh yo'lida, ya'ni Allohning diniga amal qilaman deb mana shu qochishga majbur bo'ladi. Hajaru fillah min ba'di ma zulimu, zulm ko'rganlardan keyin. Zulm ko'rganlarida deganda ham Alloh taolo zulmni kim qilayotganini aytmadi bu yerda. Toki bir odamlar kelib, "Hoy, bu Makka mushriklari Rasulullohga zulm qilgani haqida gapiryapti" demasligi uchun. Hozir ko'rib turibsizlar, hijrat desa, u Abu Lahab Rasulullohga hujum qilgandi, shuning uchun hijrat qilinardi, hozir yo'q deydi. Makka mushriklari sahobalarga hujum qilganida, shuning uchun hijrat qilinardi, hozir yo'q deydi. Bu narsa emas. Shuning uchun hammani Alloh buni arab tilida majhul deyiladi. Ya'ni kim zulm qilayotganidan qat'iy nazar degandek qilib min ba'di ma zulimu deb keltiryapti. Zulm ko'rganlardan keyin kimdan bo'lsa ham. Aynan Makka mushriklaridan bo'ladimi? Yoki qiyomatga qadar har qanday musulmon bir kofir mushrikdan bo'ladimi? Zulm ko'rgandan keyin hijrat qilib chiqib ketsalar lanubawwi annahum fid dunya hasana. Alloh qasam ichayaptiki, dunyoda albatta yaxshi boshpana beramiz. Xotirlanmang. Alloh uchun tark qilsangiz Alloh tashlab qo'ymaydi. Va bu dunyoda bo'lsa wala ajrul akhirati akbar, oxirat ajri undan da buyuk. Law kanu ya'lamun, agar bilsalar. Agar bilsalar, ya'ni bilsalar edi shuni degan ma'no bor. O'zimizda ham bu istiloh borki, qani edi bilsang deydi. Alloh azza va jalla hijratga insonni undab qani edi bilsalar deb. Allazina sabaru, ularki sabr qilsalar. Va ala robbihim yatawakkalun, robbilariga tavakkul qilsalar. Ya'ni bu chiroylik boshpanani beraman deganda Alloh sizga ana qulim, mana bandam degandek qilib, haligi or qulim, ber qulim degandek qilib birdaniga bu sizga Alloh yog'dirib yubormasligi mumkin hijrat mevalarini. Allazina sabaru, hijrat qilib chiqqan odam sabr qilish kerak. Bugun mana shuni ko'rib turibmiz. Chiqdik, hijrat qildik, yoqqa bordik, bu yoqqa bordik, bo'lmadi, qaytdik deydi. Na'uzu billah, siz Allohning bu sinoviga sinmang. Alloh aytayaptiki, allazina sabaru, sabr qilish kerak. Alloh sizni ixlosingizni ko'rish kerak. Allazina sabaru, sabrni ko'rish kerak Alloh taolo. Yo'lga chiqqandan keyin qiyinchiliklarga sabrni ko'rish kerak. Ibrohim alayhissalom ozmuncha qiynaldimi hijrat qilib chiqqandan keyin? Mo'sa payg'ambar edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ozmuncha qiynaldilarmi hijrat qilib Madinaga kelgandan keyin? Payg'ambar edilar.
abu bakr umar roziyallohu anhular bilol roziyallohu anhular yig'lar edi dodlab sog'inadi odam vatanini bu shuning uchun hijrat hijrat uni ustiga u begona joy madina vabo bosgan joy edi qiynalib ketishardi bundan oldin aslida mana sahobalar habashistonga hijrat qilgandi qoralar yurtiga buni ular bilan yashab ko'rgan odam yaxshi biladi ularni fe'l atvoriga chidash ularni qilig'iga chidash ularni yurti issiqqa chidash yurtda tanish yo'q bir insonlarga bir ko'ngil ochib suhbatlashish yo'q bunaqa narsalarga chidash bu qiyin edi albatta lekin sabr qildilar olloh ko'rish kerak edi olloh mana oyatda aytyapti shuning uchun allazina sabaru sabr qilganlar buni muddati yo'q sizga hech kim kafolat berolmaydi bir yil chidab turing hammasi yaxshi bo'lib ketadi bir oy chidab turing hammasi yaxshi hech qanaqa hech kim sizga kafolat berolmaydi olloh biladi iymoningizga qarab olloh sizni sinaydi mana sahobalar habashistonga borib hijrat qilib sabr qildi dini uchun madinaga kelgani ham avvalida sabr qildi dini uchun bilol roziyallohu anhu yotib olib yig'lardilar yana makkaga borib biror kun suv ichar ekanmanmi quduqlaridan deb yig'ladilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam hattoki makkadan chiqib ketayotib o'zlari haqiqatda laukana qaumuki ma akhrajuni ma kharajtu dedilar shu qavming seni quvib chiqarmaganda chiqmasdim dedilar demak siz bu narsaga aldanmang ya'ni qalbda insonga qalbida baribir o'sha tug'ilib o'sgan yurtiga vataniga nisbatan ishtiyoq qandaydir baribir mehr bo'laveradi u hijratga ta'sir qilmaydi agar siz haqiqatda shuni yengib olsangiz shunisi bilan hijrat ajr shunisi bilan hijrat ajrlik rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan amr ibn os islomga kirayotganda yo rasululloh men shart qo'yaman deydi nima shart desa shu meni gunohlarim kechirilishligi deydi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar amma alim tannal islam matahdim maqobla ha buni shart qo'yishing shart emas bilmaysanmi islom o'zidan oldingi hamma gunohni kechiradiku deydilar amma alim tannal hijrata tahdim maqobla bilmaysanmi hijrat o'zidan oldingi hamma gunohlarni kechiradiku deydilar qarang mana bu sizga katta bir fazilat bo'lyapti mana inson o'sha kufr yurtidami yuradi mo'min musulmon birodarlar gunohlar qilib qo'yadi kimdir o'g'irlik qilib qo'yadi kimdir ichib qo'yadi kimdir chekib qo'yadi kimdir zino qilib qo'yadi nauzubillah kimdir kofirlarni qo'liga tushib nauzubillah sotib qo'yadi musulmonlarni o'zi xohlamagan holatda qo'rqqanidan hijrat qiling rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytyaptilar hammasini kechirib yuboradi hammasini qo'rqmang allohga tavakkal qiling alloh taolo bunda oyatda aytadi bu haqida allazina hajaru fillahi min ba'di ma futinu alloh yo'lida hijrat qilganlar fitnalanganlaridan keyin summa inna robbaka lillazina hajaru min ba'di ma futinu summa jahadu va sabaru inna robbaka min ba'diha lagafurur rahim so'ngra fitnalanganlaridan so'ng hijrat qilgan bandalar fitnalangan degani ana shu gunoh ma'siyatga mubtalo bo'lgan o'g'irlik qilib qo'yganmi zino qilganmi nima qilsa qilgan yoki kofirni qo'liga tushib qo'yib sotqinlik qilganmi nima qilsa qilgan min ba'dima futinu fitnalangan oyat aynan shular haqida tushgan mana imom qurtubiyda shunaqa deb kelgan imom tobariyda shunaqa deb kelgan kofirni qo'liga tushib qolib nima qilsa qilgan umidi uzilgan hattoki men endi tamom bo'ldim men degan sotqin bo'ldim men xoin bo'ldim degan qanday bosh ko'tarib yuraman ana shu odamlar haqida Alloh oyat tushiryaptiki summa so'ngra shundan keyin ham agar shunchalik fitnalangandan keyin ham hijrat qilsa so'ngra undan keyin jihod qilib sabr qilsa albatta Robbingiz mag'firatlik va rahmlikdir degan Alloh kechiradi qo'rqmang Alloh kechiraman degan shuning uchun mana Alloh nafaqat kechirishlikda balki dunyoda ham sizga chiroyli mukofotni va'da qilyapti sabr faqat birdaniga bo'lmaydi sabr qiling va yana ikkinchi shartini Alloh aytyaptiki va ala robbihim yatavakkalun robbisiga tavakkul qilsa bandasiga tavakkul qilmang bu yerda ba'zilar aytadi men boraman kutib olasizlarmi deydi nauzu billah siz nega bandaga tavakkul qilasiz to'g'ri sabablarni olish kerak lekin bu bo'lsa qilaman bo'lmasam qilmayman deyishlik bu narsa bu tavakkulga zid bu hijratga zid bu rasululloh sollallohu alayhi vasallam abu bakr siddiq bilan hamma ehtiyot choralarini olib chiqdilar hech kim ularni kutib olaman demagan edi sahroda bir o'zlari keldilar inson o'zini tadbirini o'zi qiladi ayollar qochib kelib hijrat qiladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida makkadan bu nihoyatda bu narsa tavakkul kerak bu hijrat yo'lida alloh mana shu ikki sifatni sizda ko'rishligi kerak sabr va tavakkul borib tushgan joyingizga sabr qilib o'tirishingiz
to alloh sizga o'sha dunyoda ham kerak bo'lsa mukofotingizni berganicha va oxiratda ajringiz hosil bo'lganicha va ana shu orada allohga bo'lgan tavakkul, bu yo'lda xatardan qo'rqmaslik, mana shu kerak. Endi buni fazilatidan yana biri shuki, hozirgi kunda mana hijrat qildi deb odamlarni aldashyapti. Hijrat qildi, ketdi, o'zicha jihod qilaman deb bordi, o'zicha urushdi, o'ldi, ketdi, qani nimaga erishdi? Mana bu gap siz bundan narsalar bilan aldanmangki, bu odamlar go'yoki dunyoda tarozini o'rnatib olgan, dunyoda jannat do'zaxni ular go'yoki yaratib olgan dunyoda. Qayd insonlarda hali amalini o'lchashyapti. Hali hech narsa hali hal bo'lgani yo'q, hali hisob kuni kelgani yo'q, hali kim nimaga erishdi, erishmadi ko'ringani yo'q. Sizni hayolingizda o'ldi, ketdi, yo'qolib ketdi dunyoda, siz o'chib ketdi shunaqa odamlar bor hozir haqiqatdan ham. Hijrat qilib chiqdi, o'zi, ahli oilasi, bola chaqasi, kimdir qayerga ketdi, kimdir kerak bo'lsa haqiqatda jihodga kirib o'lib shahid bo'lib ketdi. Alloh qabul qilsin. Dunyodan issiz yo'qolib ketdi. Odamlar haligi xayoliga ham kelmaydi. Nima bo'ldi? Haligi odam yo'q bo'lib ketdi, oilasi ham yo'q, bola chaqalari ham yo'q, qayerga ketdi, yo'qolib ketdi deb o'ylaysiz. Hali sizga hisob kuni kelgani yo'q, kim nimaga erishganini hali siz bilmaysiz. Borib o'zini o'zi o'ldirib yuboribdi deydi, o'zini o'zi portlatib yuboribdi. Jahannamga ketibdi o'zini o'zi portlatib. Ana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday degan hadisda, kim o'zini o'ldirsa jahannamga degan. Noinsoflar bular bu odamni shu dunyo uchun o'zini o'ldirganda kelgan hadisini yoki shu bir dunyo matohini istab o'zini o'ldirganda kelgan hadisini, dunyodagi bir narsa uchun sabr qila olmasdan, dunyoni bir musibati uchun sabr qila olmasdan o'zini o'ldirganga kelgan hadisni Alloh uchun chiqqan insonlarga qanaqa qilib tushunishadi bular? Buni bir yanada yorqin misolini qarang. Imom Muslimda Jabir ibn Abdulloh radhiyallohu anhu dan hadis keladi. Tufayl ibn Amr ad-Dawsiy degan sahobiy payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga kelib aytadi: "Ya Rasululloh, hallaka fi hisnin hasinin va man'a?" Sizga bir mustahkam qal'a va himoya joyi bor, nima deysiz?" dedi. Ya'ni shu yerda boshpana qilib sizni asrasak, shu yerga borib tursangiz qal'aga, Davus degan qabilani johiliyatda bir qal'asi bor edi, shu yerga borib tursangiz nima deysiz dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam unamaydilar. Ansorlar oldiga hijrat qilishni istaydilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Madinaga hijrat qilib kelganlaridan keyin Tufayl ibn Amr yuqoridagi sahobiy va o'sha bilan boshqa bir sherigi qavmidan u ham hijrat qilib kelishadi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldiga. Madinaga kelib Madinani havosiga o'rnashish olmaydi. Ana qarang, Alloh shunaqa sinov makon qilib qo'ygan Madinani. Kim kelsa kasal bo'lardi. Mana bugun dunyo ta'rifida aytganimizdek, shunaqangi xor bo'lardi. Chunki bu elak edi, bu shunaqangi tozalanish kerak edi. Bo'lgan odamlar, bo'ladigan odamlar kirish kerak edi bu yerga. Bunaqa munofiq kazzob dunyo matohini istagan odamlarni o'z-o'zidan chiqarib tashlardi Madina. Hozir ham xuddi shunday. Mana bu Shom diyorlari, jihod bo'layotgan o'lkalar, mana shunaqangi elak bular. Bo'ladigan odamni kirgizadi yurga. Bo'lmaydigan odam shu tashqi tarqalib qochib ketaveradi o'zidan. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Madinani shunaqangi temirni tozalaydigan asbobga o'xshatganlar. Ana endi mana bu odam hozir o'zining sherigi bilan Tufayl ibn Amr Madinaga kelishdi. Havosi yoqmadi Madinani. Kasal bo'lib ketishdi. Haligi sherigi sabr qilmasdan, sabrsizlik qilib hijrat qilib qo'ydi bo'lmasam. Lekin kasalga chidolmayapti. Uning ustiga bu hijrat begona yurt. Bir tig'ni olib, o'zini bo'g'imidan kesib yubordi. Tomirini. Ya'ni chidolmadi, ichida bo'lmaydigan darajaga bordi og'riq kasaldan. Uning ustiga oldingi zamonlarda bunaqa og'riq qoldirish degan narsa yo'q. O'zi holat qiyin, yashash qiyin, kesib yubordi tomirini. Ana endi hozir qarang mana. Shunaqa odamga nima hukm qo'yishadi? Mana mo'min musulmon birodarlar kofirni zulmiga tushishdan qo'rqib o'zining tomirini kesib yuboryapti hozir mana qamoqxonalarda. Yoki hijrat qilib chiqib ketgan borib o'shani orqasidan quvlab ushlab kelishyapti nomardlar. Ushlab berib yuboryapti yoki o'sha mamlakatlar. Shuni mo'min musulmonlar tomirini kesib yuboryapti. Ha bu dunyoda bir musibat ko'rgandan emas. Dinidan qo'rqqanidan borsa shu yerda jonini sug'urmaydi, dinini sug'urib oladi. Ana shularni hozir el yurtda oldiga olib chiqib, mana shunaqa
o'zini o'ldirgan bu jahannamiylar deyapti u dindorlar, mullalar. Mana bu narsalardan lekin ko'r ular. Mana hozir shu sahobiy kelib kesib yubordi tomirini. Hali bu dinidan qo'rqqandan emas, bu sahobiy nima bo'lganda ham qiynalib ketdi shu din uchun kelib. Hozir u o'zini portlatayotganlar, boshqalar jihod qilib o'lib ketayotganlar, shahid bo'layotganlar. Bu dunyoda mana bunaqa kasallikdan chidolmagandan qilayotgani yo'q. Allohning diniga yordam qilay deb qilyapti. Uni o'ldirganga chiqarishyapti o'zini. Jahannamiga chiqarishyapti. Shunda haligi sahobiy o'ldi. Qoni to'xtamasdan o'ldi. Shunda Tufayl ibn Amr tushida ko'radi sherigini. Tushida juda chiroyli holatda ko'radi. Lekin qarasa qo'lini bog'lab olganmish. Kesgan qo'lini. Tufayl ibn Amr unga aytadiki, nima qildi Robbingiz sizga? Qanday bo'ldi holatingiz dedi. Sherigi aytadiki, Robbim meni kechirdi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga hijrat qilganim sabab dedi. Mana qarang, garchi o'zini o'ldirgan bo'lsa ham, haqiqatda bu hozir o'zini o'ldirdi. Va bu mu'minlarga nusrat bo'lsin deb emas, haqiqatda o'zini o'ldirdi. Lekin hijrat sabab Alloh kechirdi, chunki yuqorida oyatda aytdik. Dinim deb qochib keldimi, Alloh meni kechiraman dedi. Qo'lingizga nimasi bog'lab olgansiz desa, aytdiki, shu qo'lingni lekin o'zing qilding, biz unga teginmaymiz deyishdi degan. Shunda Tufayl ibn Amr uyg'on Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga tushda aytib beradi, "Ya Rasululloh, shunaqa bo'ldi" deganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam duo qildilar. "Allohumma vali yadayhi faghfir." Allohim qo'lini ham kechir dedilar. Qo'li qolib ketmasa endi. Kesgan qo'li. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qarang, mana duo qildilar. Bu la'nati, bu xoin, bu vatangado demadilar. O'zini o'zi o'ldirdi bu. Kim unga o'zini o'ldirsin debdi demadilar. Chunki nima niyatda chiqqan bu odam, insof qilish kerak. Dunyo matohi uchun chiqmagan-ku. Agarchi o'sha o'zini sabrsizlikdan o'ldirgan bo'lsa ham shunaqa deyaptilar. Lekin hozir unaqa qilgani yo'q hech kim, alhamdulillah. Illa mana shu qamoqlardagi birodarlardan eshitganmiz, haqiqatdan zulm kuchayib ketganidan, sabr qilish chora qolmagandan kesadi o'zini. Chunki na dinini qoldiradi, na badanini qoldiradi, na dunyosini qoldiradi. Haqiqatda shu darajaga borsa ham kerak bo'lsa, birodarlarini sotib qo'yishga ketgan qo'rqadi. O'zini kesib yuboradi. Hech kim haqqi yo'q shuni harom bo'ldi deyishga. Mana hadis. Imom Muslimdagi sahih hadis. Endi ular aytadiki, 1000 ta masjidimiz bo'lsa, 2000 ta madrasamiz bo'lsa, qayerga hijrat qilasan deydi. Xo'p, aytaylik, siz turgan yurtingiz haqiqatda dinga erkinlik berilgan yurt ham deylik. Aslida dunyoda hozir unaqangi mamlakatni topishimiz qiyin. Xo'p, aytaylik, shunday ham deylik. 2000 ta masjidingiz bor, 3000 ta madrasangiz bor. Ulamolar aytishadiki, hijrat faqat bu dinga bosim bo'lgan joyda qilinadigina degani emas. Ya'ni ushlagan, o'ldirgan, qamagandigina joy. Unda farz bo'ladi, to'g'ri. Lekin gohida insonga ma'naviy tomondan hujum bo'lsa, musulmon bo'lib yashagani uchun o'zini bir kamtik his qilsa, shuning uchun iymoni zaiflashib ketaversa ham hijrat qilish unga vojib deydi, badaniga hech kim teginmasa ham. Mana musulmonsiz, hech kim sizni urgan yo'q, turtgan yo'q, ba'zi mana kufr mamlakatlarida shunaqa. Lekin qayerga borsangiz qisinib o'tirasiz. Qayerga borsangiz siqinib o'tirasiz. Kuladi ustingizdan odamlar. Bir maymun o'ynayotgandek qilib sizni tomosha qilishadi, xotiningiz, bolachaqangiz bilan bir joyda o'tirsangiz. Iymoningiz shunda bir siqilib ketasiz, zaiflashib ketadi gohida. Ya'ni qo'pol qilayotgan odam gohida bunaqa yashashdan bezor bo'lib qoladi. Ha, bu fitna iymoningizga. O'shanaqa paytda ham ulamolar aytadiki, bu badaningizga hech kim tegilmayotgan bo'lsa ham ma'naviy tomondan ezishyaptimi sizni, hijrat qilish lozim bo'ladi deydi. U faqat u tomondan emas. Ya'ni faqat bir davlat bosim o'tkazgan tomondan emas, mana hozir o'zi kim inkor qiladi mana shu narsani? Haqiqatda xotiningiz bilan bir hijobda yursangiz, maymun ko'rgandek qilib hamma tomosha qiladi, ularni qara deydi. Bir joyga kirib qolsangiz ham siz odamlarga tomoshasiz, o'tib qolsangiz ham tomoshasiz. Hamma qo'lini bigiz qilib ko'rsatadi. Xuddi shunday, yana ulamolar aytishadiki, garchi bunday bo'lmasa ham. Lekin siz bir makonda yashab o'sgansiz, o'sha yerda gunoh ma'siyatga botgansiz, iymon topdingiz, hidoyat topdingiz. Qachon bo'lsa endi o'sha ko'chalarda yursangiz, o'sha fahshlaringiz esingizga tushaveradi, o'sha harom xarish ishlaringiz esingizga tushaveradi, o'sha shirk kufr ishlaringiz esingizga tushaveradi.
keyin bo'lsa mana shahvat shahvoniy narsalar bo'lsa inson yana xohlayveradi o'sha joydan o'tganda, eski haligi buzuq tanishlar bor, boshqalar bor. Ana endi siz o'sha ma'siyatlardan u yerdan qochib hijrat qilishingiz kerak bo'ladi, garchi sizga hech kim teginmasa ham. Haligi hadis bunga dalilki, 99 ta odamni o'ldirgan bir qotil bir obiddan borib so'raydi, men tavba qilmoqchiman, nima qilay desa, yo'q, sen tavbang tavba bo'lmaydi deydi. Xo'sh, buni ham o'ldiradi, 100 ta qiladi. So'ngra bir olimdan borib so'raydi, men tavba qilmoqchiman, nima qilay desa, birinchi o'rinda bu joydan ket deydi. Bunaqangi harom harish qilgan joyda yuraversang, yana qilib qo'yasan, oldi o'tirib o'sha joyda yana o'sha odamlar, yana o'sha oshdalar, yana o'sha buzuqlar, yana o'sha ishni qilib qo'yaverasan, ket shuning uchun bu yerdan deydi. Hani kim inkor qiladi bugun bizda mana oshnalar degan bir balo bor. Hali choyxonaga qaratib tortadi, hali masjidga qaratib tortadi, mana bir yoshlar iymonga kirganda. O'rtoq yur, do'stim yur. Tamom, mana shu joydan endi siz hijrat qilishingiz kerak bo'ladi. O'sha uchun garchi hech kim sizga tegmasa ham. Agar tiyilolmasangiz o'sha ishlardan. To'g'ri, endi yana savol tug'ilaveradi savolni ortidan. Qayerga hijrat qilishim kerak? Alloh oyatda aytib qo'ygan inna ardullohi vasi'a, Allohning yeri keng degan. U to'liq hijrat hozir to'g'ri yo'q. Masalan, bir to'liq bir islomiy mamlakat bo'lgan joy o'sha yerga bor deilsa, hamma joy qiyin, lekin alhamdulillah bir joydan ko'ra bir joy yengilroq. Alloh o'zi bu holatni uzoqqa cho'zmaydi inshaalloh. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bashorat berganlardek, qiyomatdan oldin fustatul muslimina fi Dimashq deganlar. Musulmonlar qo'rg'oni poytaxti Damashqda bo'ladi. Biz buni ko'p o'rinlarda shahridagi savol javoblarda eshitdiklar. Satakunu hijratun ba'da hijra, hali hijratlardan keyin yana oxir zamonda bir hijrat bo'ladi. Afzaluhum hijratan mahajiru rasul mahajiru Ibrohim alayhissalom. Eng afzal hijrat Ibrohim alayhissalomning hijratgohi Shomga hijrat bo'ladi dedilar. Bu Shomdagi to'polonlar uzoqqa bormaydi. Ya'ni mutlaq bu yashab bo'lmas bu holat uzoqqa bormaydi. Musulmonlar qurg'oni paydo bo'ladi yurdi. Lekin o'shangacha ham musulmon insonga yarashmaydiki, haligi oyatda aytilgandek idhab anta va robbuka faqatila innaha huna qa'idun deyish. Bor, sen urushib turgan robbing bilan biz o'tirib turamiz, qachon tinchib ketsa boramiz deyish ham yarashmaydi bu musulmonga. Bu hozir javobda men umumiy tarzda aytayapman, ya'ni hammani o'sha yerga borishga emas, umuman nima qilishlik bir degan qayerga borish kerak degan odamga bir joy ko'pligini misol tariqasida aytayapman. To o'sha o'zini mana shu vaqt soatida kelganga qadar imkoni bor odam imkonni qilishi kerak degan ma'noda aytayapman. Bu mavzularda batafsil ma'lumotlarni istagan kishilar mana savol javoblarga murojaat qilsalar, shu yerda hijrat haqida, uni hukmlari haqida batafsil yoritilgan. Bu qisqacha bir ma'nolarda sharhi xolos, vallohu a'lam.